prezident obama zavod ishchilariga murojaat qilib agar aqsh yangi savdo qoidalarini belgilamasa buni xitoy qiladi deb aytdi yangi qoidalarga ko'ra aqshning savdo sheriklari oliy ekologiya va mehnat standartlariga rioya qilishi zarur bundan aqsh kompaniyalari foyda ko'radi de, deydi obama thatsgood for american businesssbu meet... amerika ishchilari meet... Bu, va bizneslari uchun xushxabar chunki biz dunyoning aksar davlatlaridan farqli o'laroq yuqori talab larga javob beramiz va shuning uchun kuchlimiz deydi obama prezidentning aytishicha agar vashington aqsh savdo hamkorlari bilan bitimlarni ishlab chiqsa va kongress ularni tasdiqlasa Nike kelasi 10 yilda mamlakat ichida 10 mingdan ziyod yangi ish joyi yaratadi tanqidchilar nike mahsulotlarining katta qismi Vietnamda kam maosh oladigan ishchilar tomonidan ishlab chiqarilayotganini aqshning o'zida esa minglab odam ishdan bo'shatilganini aytadi. Savdoga oid bahs munozaralar telereklamada ham aks etmoqda taklif etilayotgan yangi qonun foydasi yo'q shartnomalarni Kongress orqali o'tkazishning yo'li deyiladi birida savdoga doir muzokaralarda prezident vakolatini oshirishga qaratilgan yangi qonunga ko'ra kongress xorijiy davlatlar bilan tuzilgan savdo bitimlarini tasdiqlash yoki rad etish huquqiga ega ammo ularga o'zgartirish kiritolmaydi amerika kasaba uyushmalari federatsiyasidan tea lining so'zlariga ko'ra ishchilar shu jumladan kasaba uyushmalariga a'zo o'n ikki million odam ilgari tuzilgan savdo shartnomalaridan zarar ko'rgan aqshning so'nggi yigirma yilda olib borayotgan savdo siyosati natija bermadi mamlakatda ish joylari yaratilmadi xorijdagi ishchilar huquqlari himoyalanmadi tabiat muhofaza qilinmadi deydi u yangi qonun tarafdorlari esa o'z reklamasida aqsh eksportining oshishi iqtisodiy yuksalish va ish o'rinlarining ko'payishiga olib kelishini ta'kidlaydi ayrim iqtisodchilar fikricha savdo shartnomalari natijasida iqtisodning muhim bo'lgan yangi sohalari xususan tovarlarning jismoniy emas elektron yo'l bilan yetkazilishi rivojlanadi rejaga qarshilar aqshda ishlab chiqarish hamda ish joylari kamayib borayotganiga aynan savdo kelishuvlari sabab deydi amerika tadbirkorlik institutidan klod barfildning aytishicha iqtisod mahsulot ishlab chiqarishdan yuqori darajali texnologik xizmatlar ko'rsatishga o'tyapti ishlab chiqarish sohasidagi ishlarga oid eng katta o'zgarish yuz bermoqda davomli uzoq muddatli o'zgarish aqshda ishlab chiqarishdan ko'ra xizmatlar sohasi rivojlanmoqda deydi u yangi qonun tarafdorlarining aytishicha agar aqsh savdo hamkorlari kongress shartnomalarini bekor qilish huquqiga egaligini bilsa hech qanday kelishuvga intilmaydi qonun loyihasini kongress tasdiqlaydimi yo'qmi hozircha noma'lum odil ro'zaliyev amerika ovozi